Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli shogirdlar, o'g'illarim, qizlarim, bugungi hadisimiz Sa'd ibn Abi Waqqosni qissalari. 100 ming undan ziyod sahobalarning ichida Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va alihi va sallam 10 ta sahobaga jannatni bashoratini tiriklik holatlarida jannatni bashoratini berganlar. Ya'ni asharai mubashshara deyiladi. Bu 10 ta sahobaga Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam san jannatlisan deb go'yo ularga bashorat berganlar. O'shalardan bittalari Sa'd ibn Abi Waqqos radhiyallohu anhu. Bu kishi aytadilarki, Hajjatul Vado hamma musulmonlarga mashhur bu Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamning oxirgi hajlari edi. Musulmonlar hamma o'lkalardan islomni qabul qilgan mo'min musulmonlarga xabar qildilarki, hammalaring hajga kelinglar, qudratlaring yetsa. Shunda atrofdagi Hajjatul Vadoga atrofdagi islomni qabul qilgan mo'min musulmonlar qudrati yetganlari hammalari jam bo'lishdi Makka mukarramaga. Shu yerda endi haj mavsumi boshlandi-yu, Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va alihi vasallam oxirgi hajlari edi. Ya'ni shundan keyin dunyodan o'tdilar. Go'yo oxirgi hajlari shu hajda ummatlariga pand nasihatlarni qildilar va shundan keyin kelasi yilga yetmasdan Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam dunyodan o'tdilar. Abi Waqqos aytadiki, men shu hajda ishtirok qila olmadim, kasal bo'lib, mariz bo'lib uyda yotib qoldim dedilar. Shu uyda yotib qolgan vaqtlarida Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam eshitib, Abi Waqqos qani desalar, kasal uyda yotibdi deyishganlariga, iyodatlariga, ya'ni kasalni ko'rib kelaylik bo'lmasa deb Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Abi Waqqosni ko'rgani keldilar. Shunda Abi Waqqos, ey Allohning rasuli, men bilasiz juda boy odamman, bitta qizim bor xolos. Shu molim ko'p, endi oxirgi vaqtim ham bo'pti, mana shekilli kasalman, shunaqa. Shu 3 dan 2 qism molimni Allohning yo'lida sadaqa qilay, shunga ijozat bering dedilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yo'q dedilar. Bo'lmasa yarmini masalan sadaqa qilay, bitta qizim bor meros xolos, boshqa masalan o'g'lim yo boshqa masalan avlodim yo'q. Shuning uchun yarmini masalan sadaqa qilay Allohning yo'lida deganlarida Payg'ambarimiz yo'q dedilar. Keyin Abi Waqqos aytdiki, xo'p 3 dan 1ni masalan qoldirib 3 dan 1ni sadaqa qilay bo'lmasa deganlarida Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam shu ham ko'p. Sen merosxo'rlaringni boy holatda tashab ketganing ming marta yaxshi. Sendan keyin bular qo'llarini ochib boshqalarga gadoylik qilib, boshqalarga qo'lini ochib qolgandan merosxo'ring, ayoling, qizlaring, nevaralaring boy holatda qolgani ming marta yaxshi dedilar. Shunda Abi Waqqos go'yo o'sha mollarini endi bilasiz, u paytda sahobalar juda ham masalan boy bo'lib ketishgan edi. Har joyga jihodda, nechta masalan jihodlarga borib, u yerdan g'animatlarni olishib, hammalari juda ham boy badavlat bo'lib ketishgan edi. Shuning uchun Abi Waqqos go'yo 3 dan 1 qism molini masalan sadaqa qilishlikka Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ruxsat berdilar. Mana shu go'yo hadisdan fiqh ulamolari ham bir odam dunyodan o'tadigan bo'lsa, hamma molimni men Allohning yo'lida sadaqa qildim desa ham, uni 3 dan 1i qabul qilinadi. Qolganlari merosxo'rga qoladi. Mana shu hadisdan go'yo shu masalani ixroj qilishgan. Endi keyin
yo Rasululloh, boshqalar mendan o'tib ketishyapti endi. Ya'ni ular mana haj qilishdi, men kasal haj qilolmadim. Boshqalar masalan hozir ko'p amallarni qilishyapti, men qilolmayapman deganlarida Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yana shu Makkada qoladmanmi man, sizlar ketsalaring Madinaga deb dillari juda nima bo'ldi. Shunda Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, sen hayot bo'lsang, mo'min musulmonlarga foydang tegadi shu yerda bo'lsa ham. Lekin mushriklarga, kofirlarga sani albatta masalan o'zingni nimani ko'rsatasan shu yerda. Ya'ni sani ularni muqobiliga turasan. Shunda Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam go'yo shu yerda bu kishini nima panda nasihat qilib, sen sabr qilgin, Alloh taolo senga uzoq umr bersa, inshaalloh mo'min musulmonlarga foydang tegadi. Hech xafa bo'lmagin deganlar. Keyin Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ketganlaridan keyin Abu Waqqos Xudo shifo berib, yaxshi bo'lib, ko'p masalan yana islomga foydalari tekkan. Lekin bir sahoba shu Makkada dunyodan o'tishgan Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam juda ham achinganlar. Chunki hijratni savobi hech joyda topib bo'lmaydigan masalan bir ajrga sabab bo'ladi. Hech qaysi payg'ambar o'zini tug'ilgan shahrida dunyodan o'tmagan. Chunki o'sha oldingi odam alayhissalomdan to payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamgacha ham shu hijrat bo'lgan. Odam alayhissalom mana jannatdan yerga masalan hijrat qilib kelganlar. Boshqa hamma payg'ambarlarning tarixini o'qisangiz, albatta ular hijrat qilishgan. Shuning uchun hijratni savobi har kim bu yo'lda agar dunyodan o'tadigan bo'lsa, Alloh tabaraka taolo Qur'onda va'da qildi jannatni. Agar yaxshi amallarni qilib, Allohning yo'lida yaxshi amallar bilan go'yo o'tgan bo'lsa, u odam shu hijrat nimasida, hijratni savobi boshqa, hamma o'ladi. Bu dunyoda o'lmasdan qolmaydi. Lekin hijratda o'lishlik bu katta bir ne'mat bo'lganligini Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hadislarida bayon qilganlar. Shuning uchun Alloh tabaraka taolo hammamizga hijrat qilishligini, Allohning yo'lida hijratda masalan dunyodan o'tishlikni Alloh nasib qilgan bo'lsin. Alloh tabaraka taolo shu hadisdan o'qigan hadislarimizdan ibrat olib, o'zimizga va avlodlarimizga ham shu payg'ambarimiz va sahobalarni xabarlarini yetkazishini Alloh hammamizga nasib qilsin. Bugungi darsimizni ham shu yerda tugatamiz. Hammalarini Allohning panohiga topshirdim. Alloh tabaraka taolo hammalarini hidoyat qilib, Alloh taolo hammalaringga uzoq umr, sihat, salomatlik ato qilsin. Va oxiri da'vona alhamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.